ijozat. Parvardigorim, avvalo mana shunday muqaddas zaminga nasibalarimizni qo'shding. Bunga hamd sanolar aytamiz. Yurtimizni tinch, yana hamda obod qilgin. Notinchliklardan Allohim o'zing panohingda saqlagin. Xayrli ishlarni boshida turgan davlatimiz rahbari, hurmatli prezidentimizni Alloh salomat qilgin. Olib borayotgan har bir xayrli ishlarda o'zing madadkor bo'lgin. Hajlarimizni hajji mabrurlardan qilgin. Duolarimizni Allohim ijobat qilgin. Yana tinchlik va ofiyatda, tana sihatlikda vatanimizga qaytib, yaqinlarimiz bilan didorlashligimizni o'zing nasib etgin. Allohumma solli va sallim.